Hammaga salom, O'zbekiston Dilisi kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda biz Dream Draft tarkib tuzishga harakat qilamiz. Bu safargi Dream Draft boshqalarga qaraganda biroz qimmatroq, 225 olmosga ekan. Nomi esa Dynamic Agent Cup. Xo'p, ko'p kuttirmasdan boshladik. Qani omadimiz keladimi, yo'qmi? Taktik sxema 4-4-2. Hop. Akanji menimcha bizga to'g'risi kerak emas. Dinamik agent Bappeni olamiz. 86 reytingda va jamoa sardori. Xo'p, darvozaga hozircha video ko'rmay turaveramiz. Keylor Navasni olamiz. Real old o'yinchilari biladi. Realchilar bo'lsa albatta yozib ketinglar kommentga. Xo'p, yana realchilar xursand bo'ladimi deyman. Alabani olamiz yoki Kerkez olamiz, mayli realchilar. Sizlarga hozircha Navas bilan Bappe yetadi. Xo'p, yana himoyaga Brahmani tushmoqda. Hozircha o'rtacha, yomon ham emas, ja zo'r ham emas. Xo'p, endi menimcha video ko'rmasak bo'lmaydi. Shuning uchun video ko'ramiz. Mana videoni ham ko'rib oldik. Xo'p, bu yerda juda ham zo'r himoyachilar. Faqatgina ikkita sababligina Pachoni olamiz. Birinchisi PSG Chempionlar Ligasi chempion bo'lgani uchun va reytingi baland bo'lgani uchun. Xo'p, Timberni olamiz. E'tibor bergan bo'lsanglar, yangilanishdan so'ng Nunes tezligi Abduqodirnikidan tez bo'lib qolibdi. Shunga fikringlar qanaqa? Buni ham kommentariyga yozib ketinglar albatta. Videoni shu joygacha ko'rib turgan bo'lsanglar, like, obuna esdan chiqmasin. Bu kanalimiz rivoji uchun juda ham katta yordam bo'ladi. Xo'p, Guler, Vitinha, Rice hozircha yaxshi ketmoqda. Menimcha hamma Vitinhani olardi. Chunki Guler ham juda ham iste'dodli talant. Ammo hozir Vitinha yarim himoyada qirollardan biri va mana juda ham nozik didli, IQsi kuchli bo'lgan Pedri. Pedrini olamiz. Nima ham qilardik? Barsachilar bormi? Viska Barsa unda. Xo'p. MB M M M B M. Buni ismini faqat sharhlovchilar yaxshi aytsa kerak. MB Yumo 81 reytingda, bu ham tezligi bilan tezlanishi juda ham zo'r. Hozircha tarkibimiz zo'r ketmoqda va 83 reytingdan 81 gacha tushib ketgan Aleksandr Isoqjonni olamiz. O'zimizni biletishga bo'ladi. Xo'p, darvozaga mayli yana bitta video ko'rib olamiz. Ungacha sizlar komment yozib turinglar. Ko'rishinglar mumkin. Foyda bermadi. Men eslicho 2 marta video ko'rdim. Bironta ham sariq agentli darvozabon tushmadi. Shuning uchun De Gea'ni olamiz. Juda ham zo'r darvozabon bo'lgan paytida. Hozir ham yomon emas. Xo'p, Mancini markaziy himoyaga va 80 darajaga yana qaytgan Kim Sun Sua. Xo'p, Timberni akasini olamiz mana. Xo'p, bizga yarim himoyada o'yinchilar yetarlicha. Zaxiradan o'yinni kuchaytirgani ozgina o'yinchilar bo'lsa bo'ldi. Xo'p, biz mayli Gonzales olamiz 79 reytingda. U ham 80 reytingda edi va Havertz 79 reytingda. Xo'p, Gakpo yoki Rodrigo. Xo'p, xo'p, mayli. Bo'yi uzun bo'lgani uchun Gakponi olib turamiz. Realchilar xafa bo'lmaymiz. Xo'p, qani tarkib menimcha yomon emas. Yana bitta tuzib yuboraylikmikin? Boshidan tuzsa foydasi bo'larmikin? Xo'p, mayli, boshidan tuzib ko'ramiz sizlar uchun. 4-4-2 sxema yana. Yana Bappeni olaman. Darvozabon tushmaydi yana. Bu safar Navasni olmayman. Reytingi eng katta kim bu yerda? Remironi olamiz. Xo'p, himoyaga Alabani olaman. Van de Venni olamiz. Qani o'zgararmikin, foydasi bo'ladimi, yo'qmi? Bu safar bu joyda men video ko'rgandim, lekin bunisida video ko'rmayman. Pavardni olamiz. Xo'p, o'ng qanot himoyasiga Timber yana. Yana Rafinha. Deyarli o'zgarish bo'lmadi, ko'ryapsizlar, yana Vitinha. Deyarli bir xil. Farqi mana shu ko'k o'yinchilar, himoya turgan o'yinchilarda men bir ikkita video ko'rgandim. Shuning uchun sariq kartali o'yinchilar ko'p tushgandi. Ammo bunisida video ko'rmaganim uchun hech kim tushmadi. Hech qisi yo'q, mayli. Tarkibimiz yana o'sha-o'sha bo'lib qoldi. Ikkalasi ham deyarli bir xil, faqat markazda va chap qanot himoyasida ozgina o'zgarish bo'lgan. Xo'p, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, albatta o'zlaring fikrlaringni yozib ketinglar. Tarkibga baho berib ketinglar. Mana hozir ko'ramiz. Tarkibni hammasini chotga qilib ko'rsataman sizlarga. Xo'p, chap qanot himoyasi. Chap qanotda haliginda Kerkez tanlagandim, lekin Kerkez bilan Alabani farqi yo'q. Van de Venni ham qo'yib qo'ya qolamiz. Chap u ham tezligi juda ham zo'r. Xo'p, mana ko'rishinglar mumkin tarkibni. 1dan 10gacha baho berib ketinglar tarkibga va videoga like bosish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.